Aeroportdan kelyotgandim, kошелегimni yo'qotib qo'ydim. Tillalarimni hisoblab berib yuboring. Vo, yaxshi ish bo'lmabdi. O'zi O'zbekistonda necha puldan olasizlar? Xo'p, siz qayerdan kelyapsiz? O'zbekistonda. Aha, yaxshi. Xo'p, 585 proba, manimcha rangidan hammasi 585 ga o'xshayapti. Bitta tekshirib ko'ramiz. Da, 585 probada. Hamma izlalaringiz grammi 1 million 100 dan bo'lyapti. Chunki narsalaringiz butun, yaxshi izlari, bular ketadigan narsalar. Hisoblab beramiz hozir grammini shundoq o'lchab. O'zi tinchlikmi? Qanaqa yo'qotib qo'ydingiz? Shoshilib chiqib ketyotgandim. Aeroport administratsiyasiga yetsangiz topib berishadi lekin. Qarang, 16.83 umumiy og'irligi bo'lyapti. 1 million 100 ga ko'paytiramiz. 18 million 513 ming bo'lyapti. Men sizga tekis qilib 18 million 600 ming so'm qilib bera olaman. Ozgina ko'paytirib bering. Men uyimga podarkalar olib borishim kerak edi. Va, xo'p. Vaziyatingizdan kelib chiqib yana 100 ming so'm qo'shib bera olaman. 18 million 700 ming so'm. Atak yomon narx bermadim. Lom narxidan ancha baland. Izделие narxi bo'lyapti narsalaringiz. Xo'p. 18 million 700 to'g'ri keladimi sizga? Xo'p, mayli. Bo'l. Mana shuni shundoq to'ldirib bersangiz. Qarang, bu tillalarimni sotganimdan keyin tilla ola olamanmi boshqa? Конечно, ola olasiz. Bor tillalarimni sotyapman de hozir sizga. Xo'p, qarang, agar naqdga olmoqchi bo'lsangiz, buni o'rniga yangi, абсолютно yangi изделие qilib bera olamiz. Do'konimizda bor, bemalol kelsangiz shu yerda bo'lamiz. Agar undan ham ko'prog'ini olaman desangiz, lekin pulingiz yetmasa, halol nasiya savdoyimiz bor. Pasportingiz bilan, plastik kartangizni o'zi bilan kelsangiz, men sizga halol nasiya savdoga qilib beraman, yangi изделие, даже bundan ham ko'p grammajda. Bo'ldi, unda faqat sizga. Bo'l. Barakasini bersam, hozir men sizga 18 million 700 ming so'm berib yuboraman. Bu yerda 15 million, bu yerda 3 million 700. 18 million 700 xayrlisi bo'lsin, barakasini bersin. Rahmat. Yana kelsam magazininglarni nomerini berib yuborasizlar? Men sizga hozir magazinimizni ko'rsatib yuboraman. Hozir agar ko'rkitaman desangiz, agar shoshmayotgan bo'lsangiz, aeroportdan kelyapsiz. Aha, bo'ldi unda, ketdik ko'raylik. Ha, bo'ldi, bo'ldi, yuring.